Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan doktor Sadiqov. Bugungi videomizni shunaqa простой видео qilamiz. Аудиометрия, ya'ni quloqni eshitish qobiliyatini qanday qilib tekshirish kerak. Shuni hozir sizlar bilan ko'ramiz. Oxirgi payt odamlar juda ko'pchiligi yozyapti. Menga shunaqa eshitish qobiliyatim pasaygan, ya'ni quloqim eshitmayapti. Yil chap quloqim, yil o'ng quloqim, yil ikkalasini ham shunaqa eshitmayapti. Yoki eshitish qobiliyati pasayib ketgan. Nima qilish kerak? Deb menga shunaqa savollar kelyapti. Birinchi o'rinda quloqni ko'rish kerak. Quloqni ichini ko'rish kerak. Quloq ichida seri bo'lishi mumkin. Serna probka deb qo'yadi. Hozir ko'rsatib o'taman uni ham, serna probka deydi. Ya'ni o'zbekchasida oltin gugurt probkasi. Bizning quloqimizda oltin gugurt ishlab chiqariladi, ya'ni shunaqa выделение bo'ladi, ishlab chiqadi. U oltin gugurt, ya'ni защитная funksiyasini bajaradi, ya'ni odamda quloqni защита qilib turadi, himoya funksiyasini bajaradi, ya'ni boshqa infeksiyalarni, hasharotlar tushishidan saqlaydi. Infeksiyalar tushsa ham, ya'ni zamburug', qamburug', minaslar tushsa ham, shu oltin gugurt ularni o'ldirib tashlaydi. U antiseptikdir, как антисептик, o'zini antiseptigi. Shuning uchun bu oltin gugurtni olib tashlashni keragi yo'q. Ya'ni agar probka bo'lmasa, agar probka bo'lib qolgan bo'lsa, конечно, olib tashlash kerak. Agar quloqni hadi tozalagan ham bo'lmaydi. Mana shu oltin gugurt to'planib quloqni yopib qoladi. Biz ko'proq vatnay palochka tozalaganimizda, mana shu vatnay palochka orqali biz quloqimizni kirini chiqarishni o'rniga naqora orqaga itarib, tuppada yopib qo'yishimiz mumkin. Mana shu serna probka bo'lmasa, agar serna probka bo'lmasa, quloqimiz toza bo'lsa, shunda ham quloqimiz kamroq eshitayotgan bo'lsa, ya'ni past eshitayotgan bo'lsa, unda audiometriya qilish kerak. Audiometriya degan nima degani? Audiometriyani men sizlarga ko'rsatib o'tdim. Mana shu apparat audiometriya deyiladi. Mana shu apparat audiometriya deyiladi. Bu apparat qanaqa ishlaydi? Bu apparatni hozir bemor quloqiga taqadi. Sizlarga ko'rsataman hozir. Hozir 1 minut. Mana shunaqa qilib bemor quloqiga taqqandan keyin mana shu apparatda har xil zvuklar keladi. Ya'ni высокие, низкие частоты deb qo'yadi. Birinchi o'ng quloqqa keladi. Oy, teskari tahoppa. Короче, qizil o'ng bo'ladi, ko'k chap bo'ladi. Birinchi o'ng tarafga nima keladi? Signal keladi. Signal kelganda bemor mana shu knopkani bosish kerak. Bu yerda bo'lsa, medsestra signal berib turadi. Ya'ni anaqa pip-pip juda ham past signallar bo'ladi, baland signallar bo'ladi, yo'g'on, ingichka signallar bo'ladi. Mana shu signallarni eshitish bilan bosish kerak. Shu orqali biz quloqni qancha eshitmayotganligini biz nima qilamiz? Apridilit qilamiz. Undan keyin buni bunaqasi bor, ya'ni bu костной проводимость deb qo'yadi. Odam havo orqali va suyak orqali eshitadi. Ya'ni quloqimizni yopib qo'yib, biroq gapirsa biz eshitamiz-u, biz suyaklar orqali ham eshitamiz. Mana shu костной проводимость deb qo'yadi. Mashina bilish kerak, ya'ni stepnini ko'rish kerak. I qayerda narushenie ketyapti? Ya'ni hozir aytib o'tganimdek, biz quloq havo orqali ham eshitamiz i через nima eshitamiz, nima deydi? Ko'st orqali eshitamiz. Mana shu yerda sep, ya'ni shu yerda qayerda narushenie bo'lyapti, shuni ko'rish kerak. Shunga qarab keyin diagnoz qo'yiladi. Uni просто siz yozib so'rab qo'yganingiz bilan bir deyarli yaxshi diagnoz qo'yilmaydi, to'g'ri diagnoz qo'yilmaydi. Shuning uchun albatta buni qayerda narushenie ketyapti, ya'ni havo orqali biz eshitmayapmizmi yoki bu nervnimi, ya'ni neurosensorniy tugavuhiz deb qo'yadi, yoki nerv tolalaridanmi yoki sosudist, ya'ni tomirlardanmi, shuni bilish uchun mana shu audiometriya qilinadi. Audiometriya qilib, ya'ni keyin uje shunga qarab turib diagnoz qo'yiladi. Shuning uchun audiometriya qildiringlar deganimda, audiometriya nima degani
degan savollarga men hozir sizlarga javob berib o'tdim. Shuning uchun kimda qulog'i pasaygan bo'lsa, audiometriya qildiringlar. Agar sizlarga tushunarsiz bo'lsa, Telegram kanalimga suratga olib jo'natsanglar, men sizlarga rashifrovka qilib beraman. Endi sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doktor Sadikov, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Klasslar bosib, kommentarlar yozib, qo'llab turishni unutmang, azizlar. Sog' bo'linglar.